YouTube mutaxassisi bo'lganim uchun ko'pchilik mendan bir xil savol so'raydi: qanday qilib YouTube orqali daromad qilasan degan. To'g'risi, bu haqida uncha gapirgim kelmaydi, qayta qayta beriladigan savollar. Mayli, shuni bitta video qilib, sizlarga bugun shu haqida aytib berishlikka qaror qildim. YouTube shunchaki video ko'radigan joy emas, u sizga daromad olib keladigan, sizni tanitadigan, biznesingiz bo'lsa, biznesingizni ham mashhur qilib, hatto hayotingizni ham o'zgartirib oladigan platforma. Misol keltirish kerak bo'lsa, birinchi misol o'zimman. YouTube orqali hayotim ham o'zgargan, daromad ham qilaman, biznesim ham bor, yetarlicha mashhur insonlar oldida o'zimga yarasha obro'yim ham bor. Ammo ko'pchilik bu platformani faqat blogerlar uchun deb o'ylashadi, lekin siz ham YouTube orqali bu narsalarga erishishingiz mumkin. Faqat sizga quyidagi 5 ta muhim narsa kerak bo'ladi. Video davomida bu asosiy 5 ta narsani bilib olasiz. Birinchisi, YouTube qilgan eng katta yangilik. Ikkinchisi, 3 ta YouTubeda tez ko'taradigan kontent turlari. Uchinchisi, hozir uchun emas, kelajak uchun ishlaysiz. To'rtinchisi, negativlar sizni yo'ldan adashtirishligi va beshinchisi, aqlli youtuberlar kichik auditoriya bilan ham millionlab pul qila oladi. Demak, YouTubega nima bo'lyapti? YouTube kichik kanallarni ham rekomendatsiyaga beryapti. O'zimni 2025 yilni boshidan beri qilayotgan tadqiqotlarim va analizlarimga ko'ra, global YouTubeda ham, mahalliy bo'lgan o'zimizni O'zbekiston YouTube kanallarida ham kichik kanallarni tez rivojlantiryapti va videolarni rekomendatsiyaga beryapti. Bu degani, YouTube 2025 yilda kichik kanallarni ham rekomendatsiyaga berishni boshlagan va bu haqida esa men YouTube kreatorlarni fikrini ko'rib qoldim. Keyin esa asosiy sababini tushundim. Bu YouTube reklamalardan pul topishligi. Ya'ni yangi youtuberlar kontent qilishligi, ularni videolarini ko'proq просмотр ga berishi ularga motivatsiya bo'ladi va bu yana ko'proq kontent qilishga olib keladi. Ko'proq kontentlar, ko'proq reklama va ko'proq daromad. O'zimni 5 yillik YouTube'dagi faoliyatim va bu faoliyatim davomida 50 dan ortiq yuritgan kanallarimda qilgan xulosam bor. Va bu xulosam YouTube'da eng tez ko'tariladigan 3 ta kontent turini aniqlab beradi. Siz esa bu 3 ta kontent turi bilan shu yilning yakunigacha, hatto 2026-yilda ham YouTube'ni portlatishingiz mumkin. Lekin bu 3 ta kontent turiga o'tishimdan avval sizga eng muhim narsa haqida aytib bermoqchiman. Bu video kontent tayyor bo'lib, sizlarga yetib borishlikda doim yordam berib kelayotgan UDIP YouTube va media agentligi, ya'ni o'zimizni jamoamizga rahmat aytmoqchiman. Biz bu YouTube loyihalarini rivojlantirishimiz uchun, tabiiyki, YouTube mutaxassislari bizga kerak. Ayni vaqtda O'zbekiston kontent bozorida talabga javob beradigan YouTube mutaxassislarining kamligi uchun o'zimiz bir yil avval maxsus shogirdlik dasturini yo'lga qo'yganman. Oradan bir yil vaqt o'tdi va biz bir yil davomida jamoamiz bilan yangi bilimlarni, yangi loyihalarni olib, yangi tajribalarga ega bo'ldik. Va mana shu tajribalar va bilimlarni jamlab, shogirdlik dasturimni yangiladik. Agar sizga yangilangan shogirdlik dasturim qiziq bo'lsa, YouTube mutaxassisi bo'lib, ko'proq daromad qilishni xohlasangiz, video ostiga qo'yilgan linkdan ro'yxatdan o'ting va biz sizga bog'lanamiz. Shogirdlik dasturi haqida video oxirida batafsil aytib beraman. Birinchi kontent turi bu sayohat. Bu chet ellarga borib olinadigan sayohat videolari emas, aksincha, kontent kreatorning bugungi kundagi ishlariga sayohat videolari. Ya'ni siz olgan videolarda kuzatuvchi xuddi sayohat qilgandek bo'lsin. Siz borgan joyga siz bilan birga borgandek his qilish kerak. Aynan shu turdagi videolar hozir butun dunyo bo'ylab ko'plab ko'rilmoqda. Bunga chet ellik youtuber hamda bodybuilder Sam Sulekni misol qilib keltira olaman. U har kuni YouTube kanaliga video joylaydi. Zalga borganligi, nima uchun borganligi, qanaqa mashqlar qilganligi va hokazo. O'zbekistondan esa Kamol Qahhorovni misol qilib ko'rsatib bera olaman. Uni ikkita YouTube kanali bor. Birida challengelar qiladigan bo'lsa har xil, ikkinchisi esa live videolar qiladi. Bundagi misollar узкий круг bilan dacha, tog', dam olishga chiqdik, yangi uy oldim haqidagi mavzular 100 ming martalab ko'rilgan. Bu yerda qilgan asosiy ishlari hamma narsani boricha batafsil ko'rsatib bergan. Faqat ideal natijalarni ko'rsatmasdan. Ikkinchi turdagi kontent bu doim o'rganuvchi obrazi. Bu turdagi kontent orqali sizni doimiy o'quvchi pozitsiyasida ko'rsatib beradi va bu yo'nalishda siz istalgan sohada qo'llay olishligingiz mumkin. Masalan, biznes bo'yicha Daniel Dellonni misol qilib ko'rsata olaman. U o'zini Xitoy va Gonkong shaharlarida biznes boshlayotgani haqida kontentlar joylab boradi. O'zbekistonda esa bunaqa turdagi hali kontentlar yo'q. Agar kimdir YouTubega kirmoqchi bo'lsa, mana shu yo'nalishda kontent qilishligini ideya sifatida maslahat beraman. Bu kontentdagi eng asosiy jihatini aytib o'tamanki, siz. Biznesingizda bo'layotgan yaxshi holatni ham, yomon holat haqida ham kontentlarni joylab borishingiz kerak bo'ladi, faqat ideal holatini ko'rsatmasdan. Bo'lmasam sizni kuzatuvchilaringiz o'rtasidagi sodiqlik va qiziqishlari jiddiy tarzda tushib ketadi. Uchinchi kontent turi bu экспертный kontentlar, ya'ni siz bir sohada mutaxassissiz va bu sohada anchadan beri borsiz. Endi esa siz bu sohani YouTubeda o'rgatib berib, anchagina mashhur bo'lishingiz mumkin. Faqat bu yerdagi eng muhim narsa so'zga usta, gapirishga usta, kamera bilan yaxshi ishlaydigan inson bo'lishingiz yoki shuni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Siz yaxshi mutaxassis bo'lishingiz mumkin, lekin yaxshi gapira olmasangiz, kuzatuvchilarni sodiqliligi, sizni uzoq vaqt ko'rishligi pasayib kelishiga olib ketishi mumkin. Bunga chet elda misollar ham bor. Aleks Xormozi va Charli Morgan. Bular shu qadar zo'r gapirganda insonlarni sodiqliligiga, videosini soatlar davomida uzoqroq ko'rishiga sabab bo'ladi va bular экспертный kontentda dunyoga mashhur bo'la olgan bir necha misollardan biri xolos. Bu yo'nalishda faqat nazardan chetda qoldirish kerak bo'lmagan bir muhim qismi bor. Siz barcha ma'lumotlarni yuqorida aytgan ikkita spikerimga o'xshab turib bepulga beradigan bo'lsangiz, qiymatlarini ochiqchasiga kontentlarda ko'rsatadigan bo'lsangiz, ularga o'xshab xizmatingizni qimmatroqqa sota olasiz keyin. Siz ham xuddi shunday kontentlar qilishingiz mumkin. Bu uchun siz magistr yoki bir doktoranturani bitirgan diplomga ega mutaxassis bo'lishingiz shart emas. Shunchaki sohangizda mutaxassis bo'ling va bugun boshlang. YouTube hozirgi kunda O'zbekistonda juda ham tez rivojlanib kelyapti. Agar siz bugun boshlamasangiz, kelasi yil kech bo'lishi mumkin. Aslida boshqa tomondan olib qaralsa, hozir boshlasangiz ham hozir natija qila olmaysiz. Bu nazariyani dunyoni mashhur olimlari, faylasuflari ham aytib o'tishgan. Hattoki Atom odatlar kitobida ham yangi bir odatni shakllantirish uchun har kuni 1% dan qilib borsang, bir yilda 37 barobarigacha yaxshilanib ketishligi va rivojlanish haqida to'xtalib o'tilgan. Shu yerda bir kichkina izoh berib o'tmoqchiman. YouTube'da video boshlab, birinchidan natija qilish hammada ham o'xshamasligi mumkin, lekin ayrim holatlar ham bor, birinchidan o'xshab ketgan. Keling, bu algoritmni o'zimdan кейс qilib ko'rsatib beraman. Men YouTube kanal ochib turib video joylaganimda 5000 ta obunachi to'plagan edim va oxirgi videoni joylaganimdan so'ng deyarli 7 oy mobaynida birorta ham video kanalimga joylamadim. Lekin obunachilarim soni 11 ming, 12 ming atrofida yig'ildi. Va har oy kanalimda ko'rishlar soni 22 ming va 27 ming просмотр lar orasida bo'lgan. Men 7 oy davomida kanalimga birorta ham video yuklamaganimni aytdim. Agar shu yana video yuklamaganimda, bu kanalim davomiy o'sib turib, bir yilda hatto 20 ming yoki 30 mingta obunachi ham yig'ib qo'yishi mumkin edi. Agar men oldin yuklagan barcha videolarimni ichida sotuv qismini qo'yib, biror bir mahsulotimni yoki konsultatsiyamni yoki videoni boshlayotganimdek agentligim haqida ma'lumot berganimda, bu YouTube videolarim sabab menga doimiy mijozlar oqimi kelib ta'minlab turgan bo'lar edi. Xudoga shukur, undan tashqari ham mijozlarimiz ko'p. Bu misol tariqasida aytilyapti. Davom etamiz. Ya'ni siz bitta video tayyorladingizmi, u video sizga yillar davomida obunachi olib kelishligi, просмотр laringizni oshishiga, agar sotuv bo'lsa, daromad ham olib kelishligi mumkin. Agar shuncha sabab va faktlardan keyin ham siz YouTubega kirmaydigan bo'lsangiz, kelajagingiz haqida qanchalik qayg'urasiz, bilmayman. Va menimcha bundan ortiqcha gap kerak emas. Bu aytayotgan misolim YouTube kanalni boshlab turib to'xtatib qo'yilgan misolda. Mana shu yerda yana bir narsaga ahamiyat bering. Bu YouTube kanal atigi 15 tagina video qo'yib, nostabil yuritib, ayrim algoritmik asoslarga qarab ishlamasdan, orada 7 oylab video yuklamaganda shunaqa natija bo'lyapti. Agar siz YouTube'da qonun qoidalarga amal qilishni o'rganib, doimiy YouTube kanalga videolarni joylab borsangiz, bu video bazalari kengayib borsa, kelajak uchun qanaqa katta investitsiya qilishligingizni tasavvur qilib ko'ryapsizmi? Bu yildan yilga necha karralab o'sib borishini tasavvur qilyapsizmi? Atom odatlari kitobini misol keltirdim. 1%gina har kuni yaxshilab borishlik bu yilda 37 barobarga oshirishligini aytildi. Agar siz shuni yillar davomida qilib borsangiz, necha barobarlab ko'proq daromad manbai bo'lishligini, o'zingizni kanalingiz va obunachilaringiz ko'payishini, просмотр lar qanaqa millionlab bo'lishligini tasavvur qilyapsiz? Mana katta youtuberlarni va millionlab просмотр larni siri qayerda? Demak, nega boshlash kerak? Kelajakda sizga ko'proq daromad keltirishligi uchun ham hozir boshlashingiz kerak. Bu holatda sizga ta'sir qiluvchi tashqi omillar ham yo'q emas. Sizni hayotingizga, ishlaringizga ta'sir qiladigan tashqi omillardan biri bu negativlar. Bu jarayonda sizga eng qo'l keladigan uslub bu negativlarga ahamiyat bermaslik. Agar qo'lingizdan kelsa, negativlardan qocha oling. Nafaqat siz qo'ygan videolarni kommentariyalarda bildirilgan negativlar. Siz video boshlasangiz, YouTube kanali boshlaganingizdan so'ng do'stlaringiz, qarindoshlaringiz, hatto oilangiz ham sizga negativ bildirishligi mumkin. Bu narsa tabiiy holat, lekin uni siz natijaviyligini ko'rsatib, oddiy qilib aytganda, daromad manbaini oshirganingizdan keyin ular seni bu daromad siring nimada deb turib maslahat so'rashni ham boshlaydi. O'sha payt "Mana, marhamat, YouTube" deysiz. Aytib o'tganimdek, bu jarayon tabiiy jarayon. Bu degani sizni do'stlaringiz, oilangiz, qarindoshlaringiz sizni yomon ko'rib negativ bildirmaydi, faqat bo'layotgan yangiliklarga yoki sizni odatda bu holatda ko'rmagan bo'lsa, bunga reaksiya bildirishligi tabiiy demoqchiman. Lekin ular sizni baribir yaxshi ko'rishadi, qadrlashadi va ular sizga yomonlikni emas, yaxshilikni ravo ko'rganligi uchun bu tabiiy reaksiyani beradi. Siz mana shu joyda munosabatlar bilan aralashtirib yubormasligingizni so'rayman. Dunyoning eng kuchli youtuberlardan biri Mister Beast ham "Negativlardan qoching, u sizga negativ kayfiyat beradi va bu kayfiyat videoga ta'sir qiladi, video esa kuzatuvchilarga qiziq emasdek tuyulishiga sabab bo'ladi" degan. Doim o'z maqsadlaringizga pozitiv va realist bo'lib turib qarang. Siz esa aqlliroq bo'lsangiz, buni oldindan qila olasiz. Aqlli youtuberlar esa qanday qilib yaxshi pul qilishni ham bilishadi. Keling, endi qanday qilib soha qilishlarini siz bilan ko'rib chiqamiz. Ularni birinchi qiladigan ishlari o'zini maqsadli auditoriyasini belgilab oladi va nimadir sotishmoqchi bo'lsa, ularga kontent strategiya ishlab chiqadi. Bu joyda daromad qilishni bir necha uslublari bor. Birinchi usul info mahsulotlar sotish bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimdek, belgilangan maqsadli auditoriyani og'riqlari aniqlaniladi va shu og'riqlardan kelib chiqib kontent strategiya ishlab chiqariladi. Bu bilimlar hozirgi kunda bizni prodyuserlarimizga judayam ko'p kerak bo'ladigan qo'llanma. Agar siz ham prodyuser bo'ladigan bo'lsangiz, YouTube bilimlarini shuning uchun tezroq o'rganing. YouTube bilimini qancha tez o'rgansangiz, bozorda prodyuser sifatida pozitsiyangiz shuncha kuchli, mustahkam va albatta daromadingiz ancha yuqori bo'ladi. Mana shu joyda prodyuserlarga o'zlarini tilida aytganda bir фишка berib o'tay. Agar siz YouTube orqali запуск qiladigan bo'lsangiz, sizlardagi eng og'riqli masala, ya'ni fail bo'lish ehtimolligi deyarli nolga teng bo'ladi. Agar siz ham o'rganmoqchi bo'lsangiz, marhamat, videoni ostida man havola qoldirganman. Aytganimdek, ro'yxatdan o'tib qo'ying. Ikkinchi uslub xizmatlarni sotish orqali bo'ladi. Bizda bundan yetarlicha misollar bor. Doim aytib keladigan va ko'rsatadigan misollardan bittasi raqamizatsiya loyihasi bor. Biz bu loyihada podkast uslubida videolar qilib, bir yil davomida aniq o'lchangan, deyarli 100 ming dollarga yaqin bo'lgan sotuvlarni qilganmiz. Va bu yerda inobatga olishingiz kerak bo'lgan yana bir narsa, o'rtacha chekimiz 10 ming dollarga yaqin bo'lgan va shuni atrofida bo'lgan xizmat turi, ya'ni SAP xizmatini sotish bo'lgan. Mana shu joyda yana bir ustunligini aytib ketaman YouTube'da: agar siz qimmat mahsulotlarni ham sotmoqchi bo'lsangiz, misol uchun, rieltor bo'lasiz, boshqa yo'nalishda bo'lasiz, uylar sotasiz, qurilish kompaniyalari bo'lishingiz mumkin. Marhamat, YouTube'ga kiring. YouTube'da qimmat sotish ham anchagina arzon. Uchinchi uslub bu reklamalar orqali daromad qilish bo'ladi. Albatta, reklamalar orqali daromad qilish uchun sizga sodiq auditoriya va ko'proq auditoriya kerak bo'ladi. Lekin reklamalar orqali daromad qilishni boshlashni ikkita yo'li bor. Birinchisi, sizda hech bo'lmasam 10 mingta obunachi bo'lishligi kerak bo'ladi yoki bo'lmasam sizni stabil ravishda, ya'ni doimiy ravishda har bir videolaringiz eng kamida ko'rilishi kerak bo'lgan diapazon bo'ladi. Misol uchun, har bir videongiz 10 ming va 25 ming ko'rishlar soni orasida bo'ladigan bo'lsa ham, bemalol siz reklama olishligingiz mumkin, agar obunachilaringiz hatto 10 mingdan kam bo'lsa ham. Bu mavzuni ichiga kiradigan bo'lsak ham, o'zi alohida bitta katta YouTube video bo'ladi. Keling, darsimizda sizga qolganini batafsil aytib o'rgatib beraman. Videoni oxirida shogirdlik dasturimda nimalarni o'rgatishimni aytib beraman degan edim. Oddiy qilib aytsam, A dan Z gacha YouTube'dagi barcha ma'lumotlarni emas, A dan tutuq belgisigacha o'zim shu 5 yil davomida nimalarni o'rgangan bo'lsam, qanaqa tajribalar va xatolar qilgan bo'lsam, nima yutuqlarga erishgan bo'lsam, 50 dan ortiq loyihalarda to'plagan tajribalarimni jamlangan eng go'shtli qismlarini sizga o'rgataman. Shogirdlik dasturimiz 2 oy davom etadi. Bir oy nazariy qism, bir oy amaliy qism bo'ladi va har bitta insonni uyga vazifalari bo'ladimi, har bitta darsda amaliy holatlari bo'ladimi, nazoratga qattiq olingan bo'ladi. Endi bu shogirdlik dasturi kimlarga to'g'ri keladi deydigan bo'lsangiz, eshiting. Siz SMM menejeri, marketolog, prodyuser, kontent menejeri, proyekt menejerlar, dizayner bo'ladigan bo'lsangiz, hatto operator, montajyor bo'ladigan bo'lsangiz, umuman YouTube'ga qiziqib, YouTube orqali daromadingizni oshirmoqchi bo'lsangiz, bu shogirdlik dasturi sizga albatta qo'l keladi va foydali bo'ladi. Bu dasturda qatnashishni va ma'lumot olishni istaganlar uchun video ostida maxsus link qoldirganman. Aytganimdek, kiringlar, ro'yxatdan o'tinglar va biz sizga aloqaga chiqib batafsil ma'lumot beramiz. Shoshiling. Biz joylar sonini cheklab qo'yganmiz. Siz bilan video davomida qanday qilib YouTube orqali daromad qilish mumkinligini va hozir YouTube'ga kirmaydigan bo'lsangiz, kelajakda nimalardan quruq qolib ketishingiz mumkinligini o'rganib chiqdik. Siz esa bu videolarda nima инсайт olganingizni izohlarda batafsil yozib qoldiring. Men har birini o'qiyman, bu men uchun qiziq. Albatta bilaman, darsliklar so'rab yozyapsizlar. Siz qo'llab-quvvatlang, do'stlaringizga videolarni taklif qiling, layk bosing, kommentariy yozing. Biz qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz albatta sizga shunaqa darslik videolarni ko'paytirib berishlikda. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.